Jim, jim, aka, nima ish qilish kerak? Shu uyga bir tandir qurish kerak edi. Tandir nima bo'pti? Tualetda yorgan bizni. Yana aytadi. Aka, ustani berisini topdingiz. Bo'ldi, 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 o'tiringlar, давай, ketdik. Mana man boraman, man boraman. Man boraman. San borasan, san borasan. Xullas, mana shu tandirni sherigidagi o'rnatish kerak. Bo'ldi, quramiz. O'zbekcha quraylikmi, Yevropoyski quraylikmi? Yevropoyski zo'r bo'lsa kerak. Ha, Yevropoyski zo'r chiqadi, Nesvonga qurganmiz. Azal qizim, ustaka keldi. Ustaka keldi uyga. Sherigim bolajonda, qizchangizmi? Ha, qizim. Voy, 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 mama, mama. Qo'lingdagi tashlab bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tashlab bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak, bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Ming bo'lsin, endi bola katta bo'ladi-da, shunday yiqilib-yiqilib. Mana usta. Miyangni qatig'iga. Nima u? Hech. Xom g'isht olib kelibsan, kisadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil ustalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'risini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapman. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaridim. Oy, kepka. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichim shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi? Nimaga kirasan ichiga, ha? Tupoy. Usta, og'riyapti mana bitta. Ustani bo'risi shunaqa qiladimi? Aylantir qani, aylantir. Bitta aylantir qani. Qanday aylanasan? Sinadi tandir, sindi. Mana chiqdim-ku. Sindi tandir. Зато chiqdim-ku, зато chiqdim-ku, jo'ra. Skochla. Qanday skoch? Bilmayman, svarka qilasanmi, skochlaysanmi, tandir joyiga qo'y. Nima bu? Ha, o'zingiz Yevropoyski bo'lsin dedingiz-ku. Gaz ballon nimaga? Ha, ichida o'tin, tapi papi yoqmaysizda, shu gaz ballonni yoqqansiz ichi qiziydi. Innovatsiya. Lekin rostdan ham ustani bo'risi ekansizlar. Hech kimda yo'q, ko'rmaganman bunaqa tandir. Bir yoqib ko'ray, ha? To'xtang, to'xtang, yoqmasdan turing. Bir sal chetroq o'tib turaylik. Endi yoqavering, yoqavering. Yo, bismillah. Yo. Tandir жалко ketdi-da. Sadri, hozir qochmasak o'zimiz ham жалко ketamiz. Qoch! Pul go'shtlikda Sadri, pul go'shtlik. Bechora, nima qiladi? Portladi. Nimaga bizga hech omad kelmaydi? Tochkangni yo'qda, Sadri. Megabaytim yo'q. Yo'q, zo'r bo'lib ketsam tortaman o'zim. Yondi. Omad keldi. Yo'q, omad keldi, jo'ram, mashina yutib oldim. Qanaqa qilib? Davr bankni, Davr Mobile 2 ilovasini yuklab olgandim. 8 ta shartlardan bittasini bajargandim. BYD yutib oldim. Yo'q, faqat BYD yutib oldingmi? Yo'q, iPhone 16, qimmatbaho sovg'alar, pul mukofotlari ham yutib olishing mumkin. Man ham yutib olsam bo'ladimi, jo'ra? Ha, aksiya 22 noyabrgacha bo'lib o'tadi. Muncha omadlisan, jo'ra. Endi meni tortib yurasanmi? Nima qilyapsan sen? Zo'r bo'lib ketsam tortib yuraman deganmidim? Ha? Mana seni tortib yuribman. Boringga shukur, do'stim. Tort, qattiqroq tort. Madam Shane.